Ayollar ham xuddi erkaklardek namoz o'qiydilarmi? Albatta, erkaklar va ayollarning namozlarida bir qancha farqlar bor. Bu farqlarni ulamolarimiz hadis shariflarni o'rganish orqasidan bizga bayon qilishgan. Hadis shariflarda keladi, Ummu Dardo roziyallohu anha, mashhur sahobiy Ummu Dardoni oilasi, jufti qo'llarini yelkalari barobarida ko'tardilar degan rivoyat keladi. Bizda erkaklar qo'llar quloqlar barobarida ko'taradi. Boshqa bir hadis sharifda Ali roziyallohu anhudan rivoyat qilingan, qachon ayollar sajda qilsa, qimtinib o'tirsin, sonlarini qorinlariga yopishtirsin. Imom Abu Shaybadan rivoyat qilingan. Mana shu hadis shariflar keladi. Boshqa hadislar ham bor bir qancha. Demak, mana shu hadislarni o'rgangan ulamolarimiz erkaklar va ayollar namozlarida bir qancha farqlarni sanaydilar. Demak, namozga kirishdagi qo'l ko'tarishlari, qo'llarini bog'lashlari, ayollar qo'llarini ko'kraklariga qo'yadilar. Ayollar sajda qilganda tirsaklarini yerga tekkizib turadilar. Hadis sharifdagi ko'ra qorinlari sonlarga yopishgan bo'ladi. Ruku qilganda ham biroz kamroq engashadi erkaklardan. Buni sababi ayollarda satra avrat masalasi, o'sha avratlari ochilmasligi uchun qimtinib, ehtiyotkorona, ya'ni qanday satrliroq bo'lishga harakat qilib namoz o'qishadi. Asosiy bu illat bu yerda shu narsa. Vallohu a'lam bissavob.